Bu muammo har ikkita homilador bittasida uchraydi. Bugun sizlarga aynan ushbu ikkita muammoga yechim beramiz. Birinchisi, homilada обвитие bo'lishi, ya'ni homila o'qiga o'ralishi. Ikkinchisi esa homilador ayolni buyraklarini ezilishi va buni natijasida oyoqlarda shish paydo bo'lishi. Homiladorlikni ikkinchi, uchinchi trimestrlarida aynan homila o'qiga o'ralishi hamda homilani noto'g'ri joylashuvi, ya'ni тазовое предлежание judayam ko'p uchraydi. Buning yagona yechimi esa tizza tirsak pozitsiyasida turish hamda emaklab yurish mashqi hisoblanadi. Aynan emaklab yurish mashqi hamda tizza tirsak pozasida turish homilador ayollarni buyraklariga tushayotgan zo'riqishni ham eng asosiy yechimi hisoblanadi. Homilador ayollar ikkinchi, uchinchi trimestrlarda ertalab hamda kechqurun ikki mahal emaklab yurish mashqini hamda tizza tirsak pozitsiyasini albatta 5 daqiqadan 10 daqiqagacha bajarishlari shart bo'ladi. Ushbu tavsiyamiz aslida arzimas hamda oddiygina ko'rinsa ham, sizning homilangiz uchun va aynan sizning sog'lig'ingiz uchun judayam ahamiyatli hisoblanadi.